تلویزیون وطن در سوله ملی والي او پرمختګ پلو وطن رادیو تلویزیون تقدیم etadi. O'zbekcha dasturi yorug'lik mash'ali. Dastur boshqaruvchisi Nejiba Ziyoyi. Tigri Teala adı bilen, yıkılmış kaf amalım, acep veyranedir könlüm. Mey sabrim tükenmiş ne hazin meyhanedir könlüm. Nasihatkar kılmaz, gayretin bihudedir zahid. Tüzelmez tilbedur hem hakkıldan beganedir könlüm. Salam ve saygılar bilen, hürmetli Vatan Radyo Televizyonu Özbekçe dasturi, yorug'lik mash'ali ko'ruvchilari. Men Nejiba Ziyoyiman, siz esa bugun 10 Desember 2025 milodiy yili barnomamizni live jonli tomosha qilyapsizlar. O'zbekcha yorug'lik mash'ali dasturimiz oyda 2 marta siz azizlarga taqdim etiladi. Bugun san'atini ustodi, hunar va musiqani yuragi bilan yashaydigan buyuk ustod bilan hamrohmiz. Yorug'lik mash'ali dasturimizning muxtabar mehmoni ustod Muhammad Shafiy Azimidir. Ustodning hunari yozgan har so'zi muhabbat qaynog'i, sabr va umid hikoyasidir. Be nom آنکه صدا را آفرید و در جان انسان راز آواز را به امانت گذاشت. دل را با عشق زنده می کند و احساس را با نغمه جاویدانه می سازد. من نجیب زیویی هستم و شما بیننده برنامه ازبکی ما از طریق رادیو تلویزیون وطن لایف در تاریخ 10 دسامبر سال جاری نشر می گردد بیننده هستید. برنامه‌ای که هفته 2 بار مهمان خانه‌های گرم شما است، امشب با هنری همنشین هستیم که از جنس احساس است و با استاد موسیقی را نه تنها آموخته بلکه با جان و دل زیسته است. با افتخار و سربلندی مهمان گرانقدر برنامه استاد شفیع عظیمی، هنرمندی که نغمه‌هایش زبان دل‌های بیقرار است و سازش روایت‌های سال‌های عشق، رنج و امید. استاد عزیز خوش آمدید. birinchida da'vatimizni qabul qilib bizlarga vaqt ajratganingiz uchun minnatdormiz. Yorug'lik mash'ali dasturimizga xush kelibsiz, hurmatli ustod. Tashakkur xonimjoy, chunki siz da'vat qildingiz bu Vatan televizyoniga. Men xursandman va birinchidan men o'z qizg'in salomlarimni hamma vatandoshlarga yaram aytaman, ormanglar, sog' bo'linglar, salom bo'linglar. Men shuning uchun ko'p quvonch menga borki, ko'p mana endi ko'ruvchilar bizlarni ham tomosha qiladilar. Albatta o'sha bizlarni o'tmish o'sha musiqiy xalq musiqasi va o'zbek musiqasi va boshqa hunarlar sohasida ko'p narsalar borki, xalqni oldiga nima emas, ma'lum emas, tushunmaydilar. Shuning uchun rahmat sizdanki mana da'vat qildingiz. Albatta men Tashakkurlar. Savollaringizga men tayyormanki javob bersin. Kattakon rahmat ustod. Turkchada bir so'z bor, o'n parmog'i o'n hunar deydilar, ki bu so'zni bo'la oladi siz kabi ustodlarimiz uchun qo'llansak. Ko'ruvchilarimizdan ko'pcha so'roqlar bor. Istayman ularning so'roqlari bilan barnomaga boshlasam. Malak Simojon so'rabdilar. Siz o'zbek folklor bestakorlik qo'shqorcha sohasida iz qo'yayotgan asarlar, o'z musiqiy yo'lingizda eng asosiy vazifangizni aytib bersangiz, bu uni qanday ta'rif qilasiz debdilar. Rahmat, ko'p yaxshi o'rinli savol bo'lgan.
va buni aytish kerakki, asosan vaqtiki hunar musiqiy deymiz yo hunar shu muzika nimasiga topilgan va asrlar bo'yicha va minglar yil oldin birinchidan shu xalq musiqasi araya kelgan. Xalq og'zaki adabiyot bilan, she'rlar bilan, o'sha ovozlar bilan bu araga kelgan. Undan oldin muzika yo'q edi yo masalan instrument yo'q edi, asbob yo'q edi. Avval shu ovoz topilgan, she'r topilgan va o'sha xalq orasida mana shunday ular ekinchilik yo dehqonchilik har ishga nima bo'lganlar, xususan ayollar, erkaklar o'zaro mana shu folklor ashulalarni araga keltirganlar. Shuning uchun men ham mana shu vaqtdagi shu orkestr radio Kobulda asos qo'yildi, Zafar guruhi. Faqat birinchi o'rin mana shu ediki, o'zbek xalq qo'shiqlari o'sha eski nimalarni o'shalarni ihyo qilish, qayta o'shalarni tirik saqlamoq uchun ularni muzik bilan yaxshi tuzatib, chun qoida borki, folklor o'qishlar albatta ko'p kamchiliklari bo'ladi, she'r jihatdan, masalan, ohang jihatdan uni qila oladilarki, o'sha muzikani ham tuzatsalar va she'rlarni ham qo'shsalar yo to'g'rilab, uni qaytadan uni yozsalar, uni o'qisalar. Shuning uchun bizlar ko'p o'sha radio Kobulda tashkil bo'lganda ko'p folklor ashulalarni bizlar qayta ishlab, qizlar ovoziga, masalan, yoshlar, yigitlar ovoziga boshqa nimalar hammasini bizlar yozdik. Mana shu folklor bizlarning asosiy xalq qo'shiqlari, xalq o'sha she'rlari, xalq o'sha ijod qilgani har bo'limga bo'ladi. Ho masalan to'yga bo'ladimi, ho qayg'u nimasiga bo'ladimi, ho har ish uchun bo'ladimi, har munosabat uchun bo'lsa, bu xalq qo'shiqi deb bo'ladi. Shahar munosabatga araga kelgan. Shuning uchun imkoni boricha bizlar ko'shish qildikki, o'shalarni qaytadan ishlab, qaytadan nima yozsaylik va uni saqlaylik shu televizorga va radioga. Kattakon rahmat deymiz sizga, Malak Simojonga ham rahmat deymiz. So'roqlardan biri shu, Gulshan guruhi haqida so'rabdilar. Gulshan guruhi yangi o'zbek musiqiy guruhimi va bu guruhni tuzatish o'sha paytda qanday qiyinchiliklar va maqsadlar bilan bog'liq edi deb so'rabdilar. Agar bu boraga bilgi bersangiz. Tashakkur. Albatta Gulshan guruhi endi bu o'sha Zoisho davrida taqriban 1346-45 yillar o'sha vaqt Sarpul shahrida birinchi marta marhum Mamadullo Nuriy va marhum Intizor Juzjoniy va Azamjon Azimiy bular o'sha masalan mehmonxonalarga va o'rtoqlarni, do'stlarni nimalariga o'ltirib bular o'zlari chalaydilar. Uni man faqat anuz instrument nimam yo'q edi, chala olmaydim, oz nima qilib bu guruhga yo'q edim men. O'shanda ular o'qiydilar, masalan Intizor o'qiydi, ham doira chalaydi, ham Mamadullohxon marhum mondolin chalaydi va Kokobiz dutor chalaydilar. Keyin taqriban mana shu paytga men shu vaqtga osta-osta men ham o'zim talosh qilib mana shu afg'on rubobini chalib o'rganib harakatga tushdimki, to men ham o'zimni shu hunarga, shu musiqiga o'zimni tushuntirsam, o'zimni nima omoda qilsam. Va to bu keldi 1350-yil Kobul radioda o'zbek barnomasi o'zbek tiliga ochildi. Shuning uchun unga musiqiy bakor edi, ovoz bakor edi. Vaqt hanuz yangi nima edi, ularning arxivida o'qishlar yo'q edi. Shuning uchun muhtaram hurmatli mana bu Fayzullo qardosh
o'sha yili Sarpulga keldilar, tepa rel bilan nima qilib ham o'sha shamol viloyatlariga ba'zi Shibirg'on, Aniqko'l, Mayxonam shunda sonra Sarpulga ham keldilar. O'sha yerda men ham o'sha hanuz Gulshan guruhi otiga emas edi. Faqat bir guruh ediki, o'tirib, yangi men ham qo'shilib, vaqt sinfi maktabga edim, sinfi 11 edim, shu nimalarga, shu intizor, marhum intizor va marhum Mamadulloh xon Kalkom va u paytga mana intizor ovoz o'qirdi. O'sha kuni Tojmamat bilan ma'rifi bo'ldi. Keyin shu Fayzulloh Qardo'sh u kishi kelib o'sha bir mehmonxonaga bir nechta ashula o'qishlar Tojmamatdan, intizordan yozib oldilar. Ana o'shanga men qatnashdim, ribob chaldim. O'sha paytdan meni hamkorligim bu Gulshan guruhi bilan qo'shildi. Lekin oti keyin 2000 nimada 1350-51 sara bu marhum Sattorjon Gulshanni mehmonxonalariga hamma vaqt marhum G'afurjon Vafo hamma shu kishilar guruhi bor edi. Sonra suhbat bo'ldiki, buni oti nima qo'yilsin bu guruhda, nima qo'yilish, sonra Gulshan otiga nomli nima qo'yildi, mana shu ot. O'shandan sonra keyin mana Rodiy Kobulga keldik, ko'p intizor marhum Tojmamatov bilan ko'p ashulalar Rodiyga u vaqt televizor yo'q edi. O'shanda davom qildi ko'p, asta-asta ashulalar ko'paydi. Mana marhum intizor Jozjoni ko'p ham tasnifsoz, ham shoir edi, ham ohangsoz edi. Ko'p ashulalarni o'sha paytga yozib, ham Tojmamat istifoda qildi, ko'p o'qishlarda intizor ashulalardan istifoda qilib ham o'qidi va o'shanda faoliyatlar davom qildi. Hatto davom qildi o'sha Sarpul shahriga ko'p mana mehmon mahfillarga va to'ylarga, hatto boshqa shaharlarga Sanchorak, Shibirg'on, boshqa faoliyat shunday davom etdi. Mana shu Gulshan guruhini nimasi asosi o'sha Sarpuldan qo'yildi. O'sha 1000 fikr qilaman 351-2-yillar. Rahmat, hurmatli ustod. Pes biz ayta olamizki, Gulshan guruhi o'zbek san'at bog'ida tanilgan bir otdir va Gulshan faqat guruh emas, bu tuyg'ular hikoyasi, qalblar bilan qo'shilgan bir ko'prikdir deya olamiz. Albatta. Hurmatli ustod Sulton janoblari Otilajon, Ilhombekjon va Chag'doyjon ko'pdan ko'p salom va hurmatlar taqdim qilibdilar. So'rabdilar, musiqiy sohasida yaxshi kompozitlaringiz bor. Bu sohada kimlarga yordam bergansiz? Albatta qo'shqorchiq ham vaqt keladi, faqat undan oldin ustoddan eshitamiz. Marhamat ustod. Tashakkur. Albatta o'sha zamoniki Gulshan guruhi Sarpulga nima bo'ldi? Marhum Tojmamat, marhum Intizor Jozjoni va bular nima edi? O'shanda men ko'p tajriba o'rgandim. Ko'p nimada ham cholgan uchun, ham musiqani ohang tuzatmoq uchun, ham nag'ma tuzatmoq uchun ko'p menga o'rgatdi o'sha guruh, o'sha orkestr. Men ko'p o'rgandim, tajriba oldim Azharnigo. Shuning uchun vaqti men 1355-yil men Pantunga fakultetiga shomil bo'ldim. Keyin o'sha paytga ham albatta Pantunga faoliyatlar nimalar bor edi, o'sha men qatnashdim va nima qildim. Undan keyin 1357-yil bir o'zgarish Afg'onistonda siyosiy davlatiga, hokimiyatiga o'zgarish keldi. Bu 7-savr edi. 7-savr bir katta yaxshi o'zbek xalqiga, boshqa millatlarga bir katta bir yutuq edi. Chun o'rga shu ularning maromiga, maromnomasiga asosiy nima? Millatlarga haq-huquq berish kerak edi. Haq-huquq uchun madaniyat uchun, farhang uchun hamma sohaga haq berildi, farmon chiqardi. Shuning uchun mana endi axbormi yo masalan mujallami yo masalan Rodiyga program nima bo'ldi. Shuning uchun ham musiqiy nimasi ham ihyo bo'ldi. Mana Rodiy Kobulga Zafar hunar guruhi tashkil bo'ldi.
o'shanga birinchi daf'a birinchi bizlarni o'sha Zafar guruhi albatta hammasi nima edi? Bu o'zbek asbob cholg'u asboblari edi. Mana shu doira, dutor, rubob, g'ichak, shu akordeon, mana shu qo'shqorcha, shu instrumentlar, shu asbob, musiqiy asboblar unga kirar edi. Birinchi daf'a bizlar qizlarni, bolalarni nima qilib maktablar uchun, o'zbek maktablari uchun surud musiqiy mazmuniga she'rlarni tayyor qildim. Omoda qildim ularni hammasini. Keyin shu asosga ular radioga bizlar rasman o'sha yerga faoliyatga boshladik. Ana o'shandan ko'p xonandalar, ovozxonlar o'sha radio Kobulda kelardi. Mana marhum Abdulahad Sahar, Rashida Jola, bu Sobir Andali va Abdullo Darmon va ko'p boshqa xonandalar bor edi. Bularga ko'pi nimalarni hammasini chun men o'sha orkestrda boshlig'i edim, mas'uliyati menga edi. Hamma ashulalarni majbur tanzim tartib qilib, mashq qilib, faqat bu ediki bizlar bir hafta, 2 hafta har ashula, har xonandani o'qishiga zahmat tortdik. O'sha normlariki masalan bir komissiyonga radio musiqiy uchun mudiriyati uchun, komissiya uchun kerak edi. O'shanda bizlar tayyor qildik. Chun az nigoyi masalan besurli bo'lmasin, belay bo'lmasin, she'r yaxshi o'qilsin va masalan ovoz yaxshi o'qilsin, hamma narsani tayyorlab, keyin bizlar studiyalarga sarf qildik. Bu kompozlar kimga men berganman? Bu kompozlarni biri xonim Rashida Jola. Unga ko'p ashulalar tuzatganman. Shu vatanim jon, vatanim ila menki bo'ldim. Birinchi o'zbek ayol san'atchilardan biri. O'shanga nima qildik? Biri mana marhum Abdulahad Saharga ko'p ashulalar berdim. Ular ko'p o'qishlarda o'qigan va mana Sobir Andali nima qilgan, Toj Muhammadga o'qishlatganmiz va albatta bu nimaiki masalan Toj Muhammad bular atrofdan kelar edi. Bularga ko'proq zamina nima qildik, chun o'sha o'qishlari bor edi. Bularga radioga sarf qildik, ham televideniyega sarf qildik, ham ko'p konsertlar olganmiz. Shuning uchun ham va ham masalan doktor So'yib Darmonga nima o'qishlar berganmiz, olim Mar'ot va boshqa mana shunday kompozlarni, ohanglarni nima qilganmiz. Ham undan boshqa orkestrda o'zi ko'p nag'malar sarf qilgan, ko'p faqat melodiya nag'malar men kompoz qilib yozganman. Bular hammasi televizion Kobul televizionida o'sha arxivida mavjud. Albatta ana shundagi faoliyatlar, shundagi nimalarni hammasi mas'uliyati menga edi va o'sha uchun bular hammasi qoldi. Hammasi o'sha ishlar, o'sha faoliyatlar va albatta buni aytish kerakki, bizlarda musiqiy biz hamma ilgari fikr qilardiki, so'rada o'zbeklarni faqat bir dambira, g'ijak, mana shu narsalari bor, boshqa bularni o'qishi yo'q, boshqa bulardan. Shuning uchun bizlarning guruhimiz bir yangilik bo'ldi, bir milliy orkestr bo'ldi. Shu yangi bir tahavvul ham masalan ohang jihatdan ham o'sha az har nigoh ko'p bir tahavvul, bir tag'yir keldi. Haqiqatan o'zbek musiqasi sohasida qilgan faoliyatlaringiz bilan olqishlaymiz sizni. Tashakkurlar hurmatli ustod. Endi esa agar muvofiq bo'lsangiz, ko'ruvchilarimizni ko'p ta'zir qo'ymaylik, sizdan bir qo'shqorcha eshitaylik.
Ajoyib kayf qildik. Qo'llaringizga, yuragingizga sog'lik ustod. Tashakkur. Barmoqlaringizga sog'lik. Chun nima yog'ida, ritm yog'ida, zarb, shuning uchun shundan Nima foydalandik. ko'p yaxshi edi hamma narsa. Rahmat. Qo'llaringizga sog'lik. Kattakon rahmat deyman. بینندگان و شنوندگان برنامه ازبکی یاروغلیک مشعله از صمیم قلب سپاسگزاریم که با پیام‌های زیبایتان با ما همراه هستید و سپاس ویژه از استاد گرانقدر ما استاد شفیع عظیمی که با هنرمندی و دلفشانی چنین زیبا و دلنشین قاشقارچه نواختند. بسیار زیاد تشکر, rahmat sizga. Hurmatli ustod, siz uzun yillar davomida ko'rib kelgansiz. Afg'onistonda matbuot va rasonalarning o'zbek folklor musiqasini tirik tutish uchun vazifasi nimadan iborat edi? Oya bu sohada tavajjuh bo'lganmi, bo'lmaganmi? Rahmat. Albatta o'zbek folklor musiqasi uchun bilasizki hech tadqiqot bo'lmagan va bunga bir katta o'zi proje, katta bir kishini nimasi emas, bu hamma tomonlama bu tadqiq bo'lsa, nimashki bu folklor xalqi masalan musiqiy bo'ladimi yo she'r bo'ladimi, og'zaki adabiyot bo'ladimi, ko'p narsalar bular o'zi hamma tomonlama mutolaa bo'lsa. Tanho bir masalan bir qishloqqa borasiz, boshqa qishloq, hamma ayni narsa bor, lekin farqli bo'ladi. Shuning uchun Afg'onistonga bu musiqiy nimalar tanosuf ana o'sha folklor aytadiganlar, o'shalar albatta ko'p ular ko'p katta xizmat qiladi, chunki o'sha dambura bilan o'qiydilar, chak bilan o'qiydilar. O'shalarki mana shu ashullarni, o'sha xalq qo'shiqlari qadimiy nima bobatga bo'lsa, o'shalar saqlab kelgan. O'shalar mana shu munosabatlar uchun shu Navro'z bo'ladimi, to'y bo'ladimi yo har baxshi nima bo'lardi, bularning ashulasi o'sha qadimiy folklorlar borki, bular har munosabatga bular o'qiydi. Shular hifz qilib keladi, shular saqlab keladi va bular ham bir yoqdan mana endi bu yerda matbuot bor, masalan axbor bor, mujallot bor, yo radio bor, yo boshqa medialar bor. Bular ham o'z navbatiga masalan maqolalar chiqaradilar, tadqiqot qiladilar. Bir ozmor o'sha folklor musiqasi uchun, ashullar uchun, baytlari uchun, she'rlari uchun ham ayrim baxtlar radiogami yo masalan matbuotgami yo mujallagami bularga chiqib to'xtaydi. Ammo bu o'zi fikr qilaman yetarli emas. Chun ish bo'lmagan va daqiq va asosiy bunday bir taqiq nima bo'lgan bo'lsa, o'zbek musiqasi uchun bo'lmagan. Shuning uchun ana o'sha imkoni boricha o'sha sharoitga qarab shu nimaiki bor, ana hozir o'shalardan radioga yo masalan matbuotga chiqqan o'qiydilar, masalan xonandalarimiz mana shuncha. Bunga zarur bo'ladiki bir katta albatta budja bakor bir va imkoniyat sharoitga qaraydi. Bunga asosiy shunday bir tadqiqotlar surat bo'lsa. Ammo mana shuncha imkoniyat bo'lmagan. Bali. Tashakkurlar ustod aziz. Umidimiz bor, kelajakda o'lkamizda musiqa har doim yashasin, bor bo'lsin, chunki musiqiy g'izoi ruh deydilar, haqiqatan ham musiqiy ruhning taomi g'izosidir. Ko'ruvchilarimizdan Tamannojon va Malika Sultonjon salom hurmatlar taqdim qilibdilar. Alaykum salom deymiz va forscha bir so'roqlari bor. با همه چالش ها و دوری از وطن چی چیز شما را به ادامه دادن موسیقی و هنر دلگرم نگه می دارد؟ دبتله رحمت دیمیز و سوز رشتهسini sizga topshiraman. Endi men albatta buni forsga bo'y javob bersam. Qaysi tilga istasangiz javob bera olasiz. Xo'p, albatta tanho bizlarga bu mushkulot xalq bo'lmagan, hamma butun Afg'oniston hunarmandlariga, butun shu hunarsevar va butun shu musiqiy navoz va ovozxonlarga bu mushkulot nima bo'lgan. O'shandagi sharoit, masalan urush bo'ladi va notinchlik bo'ladi, hamma shundoq ovora bo'ladi, hamma narsa o'shandagi odam istasa o'z vataniga, xalqi bilan xalqning ichiga ko'p xohlasa ishlasa qila olmaydi. Chun masalan bizlar ham o'sha jumla hammatallar
jumlasiga bizlar ham mojir bo'ldik, keldik. Endi boshqa hamvatanlar, boshqa hunarmandlar, bularni nimalari ko'p, bularni ta'dodlari ko'p, bular har raqam bo'lsa, ammo masalan o'zbek baxshiga hunarmandlarimiz kam va har kim har yoqqa shunday bir har shaharga, har mamlakatga nima bo'lib qolgan. Endi har kim o'sha imkoniyati boricha, o'sha sharoiti bor qila oladi, faoliyat qiladilar. Lekin mana shu bu zamonga, hozirgi vaqtga, hozirgi texnologiya, masalan ko'p pesh ketgan kompyuter, bu narsalar nima bor, bu narsalarni ko'p ham oson qilgan, ham bir yoqdan o'sha nima deysizga, undaki masalan odam xohlaydi bir musiqiy qit'a bo'lsa, bir parcha musiqiy bo'lsa, bir ohang bo'lsa, undaki siz vatanga voqean shunday bir orkestr bilan, bir gruppa bilan bir yozsangiz, uni nima qilsangiz, bunda imkoniyat bergan yo'q. Hamma narsa hozir kompyuteriy bo'lgan. Ko'rasizki, shoir bir shaharga, bir mamlakatga, ovozxon bir mamlakatga, kompyuter boshqa yoqqa va uni nima qiladigan, kompyuterga aranjet qiladigan bir joyga. Mana shunday hozir hamma ishni oson qilib qo'ygan. Lekin endi imkoniyat o'sha sharoit shuki, shu nimalardan ifoda qiladilar, bahamol shu hunarni taqdim qiladilar. Ammo kayfiyatiga masalan o'sha ilgarilar o'sha musiqiy live bo'lardi, live sab bo'lardi. Bu o'sha kayfiyat yo'q, o'sha sharoit yo'q. Mana men sizga misol aytaman. Ko'p xonandalar borki, ularda ovozi yaxshi emas, she'rni yaxshi o'qiy olmaydilar yo besir o'qiydilar, ammo kompyuter buni to'g'rilaydi. O'sha zamonda, o'sha Afg'onistonda o'sha komissioniy, o'sha musiqiy, o'sha har ohangni bular ko'radi, eshitadi. Bir ozgina nuqsi bo'lsa, yo she'r jihatdan, yo muzik jihatdan, ovoz jihatdan uni dafadan rad qiladilar, qo'ymaydilar. Shu imkoniyat borki, boshqalarga nima bo'ladi, shu kompyuter shu ko'mak qiladi, nima qiladi, ovoz o'qisalar, chap qilsalar, mana shu narsa. Albatta, birontalarning o'zlarining seslari ham yaxshi, ammo u kompyuterda istifoda qiladilar va o'sha bor seslarni ham buzib taylaydilar. O'sha uchun istifoda qilmasalar yaxshiroq bo'ladi. Endi meni nazarimga bo'lsa, ko'proq hunarmandlar, ovozxonlar qo'shiq qilsinlarki, live o'qisinlar. O'zlarini eshitsinlar, mashq tamrin. To bu hunar musiqimi yo ovozmi, to mashq bo'lmasa, tamrin bo'lmasa, zahmat tortmasa, o'sha kayfiyat nima bo'lmaydi. Buning uchunki mana endi Afg'onistonga bilasizki, xususan o'zbekka nimaga men ko'p fikrlar bildirganman, nazar berganman. Bu musiqiy bir kasb emaski, odam borsa, darrov 1-2 oyga borsa, bir ishni o'rgansa, u ishni boshlasa. Bu musiqiy yillar o'qish kerak, unga zahmat qilish kerak, tamrin toki bu yaxshi pishsa, u yaxshi nima bo'lsa. Shuning uchun bizlarga bu imkoniyat yo'q bo'lsa, ko'plar bor tahsil qilsa, o'qisinlar, akademik o'rgansinlar, kelsalar, tarbiya qilsalar, mana bunday. Bizlarga hozir o'ylasangiz, Afg'onistonga shunday bir orkestrga voqan o'zbek musiqasini shunday javob bersa, yo'q hech. Boshqa nimalarga bor, ko'p orkestrlar, guruhlar, nimalari bor. Ana shuning uchun bizlar ham mana shunday o'z nimamizni imkoni boricha ko'plab yordam tilaydilar, bizdan nazar beraman va ko'mak qilaman, she'r deydilar, ohang deydilar, yo ba'zi nazarlarni tilaydilar. Men o'z imkoni boricha men yordam qilaman, nima qilaman. Tashakkur ustod buzurgor. Doktor Soyib Firdavs Aziziy Yorug'lik mash'ali dasturimizning muxlislaridan har barnomaga hozir bo'ladilar. Men kattakon rahmat deyman. Sizga qizg'in salomlarni taqdim qilibdilar va so'roqlari shu. Bir qo'shiq eshitilaydigan bo'lishdan ko'proq abadiy qolaydigan, qoliji bo'lishga nimalar sabab bo'la oladi debdilar. Eshitaylik. Ko'p yaxshi savol. Eng asosiy shu bir o'qishga qoladi, doimiy xalqni ko'ngliga qoladi, yoqadi. Bu muhimki, avval bir o'qishga she'r ko'p muhim. She'r bor, yaxshi o'qilsin, yaxshi ado bo'lsin va nimada ikkinchi nimasi ovoz ko'p muhim.
agar she'r yaxshi bo'lsa, ovoz yaxshi, uni ado qila olmasa, talaffuz qila olmasa, uni bayon qila olmasa, bu nima? Uchinchi nima? Musiqiy bo'ladi. Musiqa albatta meni nazarim shuki, masalan bir musiqiy parcha musiqiy mana shunday bir kelinday bir narsa bo'ladi. Uni siz masalan she'r, ovoz, musiqa. Kelinda masalan siz uni oroyish berasiz, uni yasantirasiz, keyin uni libos kiydirasiz. Keyin yana uni ko'p yaxshi nima qilasiz. Ana shu musiqa mana shunday bir narsa. Har qaysi o'z joyiga, o'rniga o'zini nimasini ko'rsatib toplaydi. Shuning uchun she'r, ovoz, musiqa. Agar bular har qaysi bir nuqsi bo'lsa, bir kamchiligi bo'lsa, o'sha musiqa, o'sha qita yaxshi emas. Bitta she'rni g'alati o'qisa yo besur bo'lsa, belay bo'lsa, yo muzik xarob bo'lsa, yo ses xarob bo'lsa, u davom qilmaydi, u nima qilmaydi. Shuning uchun ana shu 3 ta asosiy narsa bir musiqaga mana shu 3 narsa ko'p muhim. Buni ham biri mana bizlarga shunday voqea bo'lgan, ko'p ashulalarimiz o'sha vaqtda xonandalar o'qigan, masalan studiyaga borganmiz, sabt qilganlar o'qishlarda she'r bililmaydi yo muzika eshitilmaydi. Shuning uchunki bu hammasi sabtga muhim. Bir sabt agar xarob bo'lsa, she'r tushunilmasa, muzika yaxshi chiqmasa, bu ham katta bir nuqta. Yo bir xonanda boradi, bir konsertga boradi, katta umumiga, agar o'sha sistemlar, soundlar, nimalar yaxshi ayyor bo'lmasa, nima bu o'sha xonandaga yomon bir nima tamom bo'ladi. Hammasi mana shunday bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Rahmat deymizga hurmatli ustod hamda doktor Said Firdavs ham so'roqlarga javob topgandilar, bor bo'lsinlar. Hurmatli ustod, musiqada nafaqat melodiya, nafaqat she'r ustundir. Ular birga ikkovi birlikda bo'lganda haqiqiy bir ta'sir o'rtaga chiqaradi. Ba'zi melodiyalar bor, yurakka chang uradi, ba'zi so'zlarini joni dildan eshitamiz. Fikrimcha ikkovi birlashganda ayniqsa go'zal bo'ladi. Buni sizdan o'rganaylik. Garchi biroz aytib o'tdingiz, yana ham aytsangiz. Albatta bu o'sha masalan bir melodiya yo bir nag'ma chaladi, o'shanda ko'rasizki, ko'pi nag'malari borki, Yevropaniki, ko'p mamlakatlardagi shunday odamga bir jovidona beradi, hech ko'na bo'lmaydi. Yo masalan bizlar shu ko'pi klassik musiqalarda eshitamiz, Yevropanikini ko'p, ular asosiy nima? O'shalar hech ko'na bo'lmaydi. Mozartmi bu, Chopinmi bu Beethovenmi, boshqa bularda hammasi o'zi bir nimada. Doim bular eshitsangiz bir kayf qilasiz, bir maza qilasiz. Kompozga avval she'r muhim. She'r, keyin ovoz muhim. Keyin sonra musiqa bo'ladi. Lekin endi men azligoy nima aytayapmanki, biron melodiya, biron nimalar, mana endi klassik musiqalari, unga ovoz yo'q, hammasi o'sha nag'malar bo'ladi, hammasi ularni bilasizmi, o'sha hatto Yevropani nimalari ko'proq folklor, o'sha folklor ohanglardan bular istifoda qilgan. Masalan, Yevropaga bir paytlar shunday ediki, folklor nimalari o'sha musiqiy davragar deydi, o'sha mana segonlarmi, shular choralarga va portlarga munosabatlarga bular nima qilib, o'sha paytga musiqiy koliso tarafdan mamnun edi, xotinlarga ijozat yo'q edi va orkestrga ijozat yo'q edi, bular boshqa joyga borib sotsa, lekin keyin mana shu 18-asrga Fransiyaga inqilob bo'ldi, ko'p ana shu masoillarda butkul nima qildi, ozod qildi va hunarmandlar va hamma nimalar ozod bo'ldi. O'sha uchun mana shu klassik Yevropaning klassik musiqasi, masalan, ko'rasizki, Mozartni Turkish marsh deydi, o'sha mana shundan istifoda qilgan. Ko'p ashulari, ko'p ohanglar, ko'p klassik nimalar o'sha folklor nimalardan, o'shalardan istifoda qilgan. Ko'pi
ko'pi o'sha klassiklar mana hammasi bir jambiy nimasi bor, diniy mazhabiy nimasi ko'p o'sha asosga yaratilgan. Ana endi bizlarni klassik o'zbek klassik maqomlari ham mana shu asosga ko'pi nimalari o'shanda istifoda bo'lgan. Ko'pi albatta mazhabiy diniy nimalari o'sha she'rlarni ko'rsangiz, maqomlarni ko'rsangiz bir og'ir, yaxshi sangin, ko'p shunday bir ehtiromona bir nimada bir maqomlar bor, yaxshi nimalar bor. O'sha asosga bular ko'p muhim. Bular ko'p muhim hamma shu musiqiy nimalar. Rahmat, hurmatli ustod, aniq ma'lumotingiz uchun. Hurmatli ko'ruvchilar, siz Yorug'lik mash'ali o'zbekcha dasturini Jonli Live radio televizioni Vatan tomonidan ko'ruvchisizlar. Barnomamizning mehmoni hurmatli ustod Shafiy Azimiy janoblaridir. Janob ustod ko'ruvchilarimizdan Turonjon salom va hurmatlar taqdim qilibdilar. Biz ham alaykum salom deymiz va so'roqlari bor. Siz ko'pcha festival va konsertlarda faol ishtirok etgansiz. Eng unutilmas tajribangiz yoki eng ko'p ta'sir qilgan lahza nima edi? Marhamat ustod. Rahmat. Albatta birinchi marta Afg'onistonga bir festival bo'ldi. Shu o'sha 1357-yil o'sha 7-savr o'zgarishi bilan shu keyin Mizonga bir katta festival bo'ldi. Folklor mana bu folklor gruppalari o'sha mahalliy orkestrlar tamom viloyatdan da'vat bo'ldi Kobulga. O'sha guruhga Juzjondan men edim, mana marhum Toj Mamad edi, Fayz Ahmad Anqo'y edi, u edi, yana Shamsiddin edi. Shular bizlar ham o'sha guruh Juzjonga, o'sha yerga mana Chaman huzuri Kobulga, o'sha yerda Kobullindori nimasi bordi, tolori hamisha o'sha barnomalar o'sha yerga ijro bo'ladi. Jolib buki o'shanga ko'p yaxshi Juzjon guruhi ko'p baromad qildi, yaxshi taboruz qildi o'sha tamom guruhlarning arasiga. O'sha yaxshi folklor o'qiladi. Hatto mana shu nimaga shu Fayz Ahmad Tanxo'y bir ham o'sha o'qishga ham yaxshi o'yin qiladi, ham o'sha jumlaga bir ro'molda ochadi, shunday xalq degan ko'p hammani jalb tavajjuh qildi. Va hatto bu shu nima, masalan bizlar kontinentalga bordik, tamom viloyatlardan valilar kelgan edi, ko'p istiqbol bo'ldi va ham arkka o'sha vaqt marhum Taraki o'sha vaqt nima edi, o'sha arkka borib shuni nima qildik, behad nima bo'ldi, istiqbol bo'ldi shu nima. Va shu jumladan sonra shu taqriban 25 guruhi ham mahalliy xonlar, ham viloyatdan kelgani Juzjon guruhi birinchi bo'ldi o'sha nimaga, birinchi o'rinda oldi. Va jolib buki vaqtdagi televizionga o'sha vaqt yangi iftto bo'lgan edi, televizionga sab qilishga bordik. Sonra shu Fayz Ahmad Tanxo'y ko'p yaxshi o'yin qiladi. Ko'p yaxshi shu raqs qatag'animi, har nimaga yaxshi harakatlari ko'p yaxshi edi. Nima edi? O'sha televizion nimalari studiyaga ko'p uni oroyish berdilar, ayollarni kolosini kiydirib, uni nima qildilar va ko'p necha marta uni yozib oldilar. Sonra aytdilar, "Valla bo'lmaydi" dedi, ma'lum eshadi. Uni nima qilmadilar. Endi bilmadim, o'sha qoldimi yo o'chirildimi. Meni nazarimga, chunki endi Afg'onistonga bu endi erkaklarning o'yini, bu narsalar bir ayibda, shunday bir narsa, lekin mana O'rta Osiyo o'yin ham bir hunar aslida qaragan. Bir hunar, ularga tarbiya bo'ladi, guruh bolalar o'ynaydi, erkaklar qizlar bilan nima qiladi, ular qaysi bir mushkul yo'q. Ammo Afg'onistonga shu masala uchun o'shani oroyish berib, soch qo'yib, ayol xotinlarni ko'ylagini kiydirib nima qilib, ammo nima bo'lmadi. Meni nazarimga agar o'sha nimalarni sab qilib qo'ysaydi, yozib olsaydi, lekin katta bir nima edi, manba edi. Xotira ekan, bir manba ham bo'la oladi, rost aytasiz. Bali. Men shuning uchun o'sha necha daf'a nimada
tamoz oldim o'rga marhum Afiziy bordilar. Men aytdim, mana shunda men borib yaqindan ko'rmoqchiman shu ba'zi o'yinlarda borasiz. Ay keling dedim, men nima qilaman deb, lekin imkoniyat bo'lmadi. U kishi ham nima bo'ldilar, Masbek korona bo'ldi, ana shunda ruhlari shod bo'lsin. ruhlari shod bo'lsin. Qan ajab bir nima inson edilar. Shuning uchun sharoit ham o'zgardi. Men borib nima qila olmadim. Ko'p istardimki yaqindan borib ma'lumot olsam, narsalarni qilsam. Mutaasifan mana shunday nimalar. Yana bir festival degan keyin 63-yilmi nimaga bu mana bu xona ilmi farangi sho'raviylarning nimasiga o'ra bir festival bo'ldi. O'shanga ham qarib bir 25 guruh shu tamoman o'sha Kobuldan ishtirok qilgan edilar. Unga ham Zafar vaqt keyin Zafar guruhi tashkil bo'lganga bizlar ham o'rga ishtirok qildik. Bunga mana shu marhum Toj Mamad bor edi, Abdullo Darmon, Kozim Aminiy, Erkin bor edi, Turkman nimalardan. Boshqalar o'sha yerga ko'p bizlar necha marhala o'sha yerga chiqib konsertlar berdik, ko'p istiqbol bo'ldik. O'sha yerda sonra katta bir nima bo'ldi. Keyingi nimaga bizlarga 3-maqomda o'sha yerga shu nimadan bizlarga berildi. Bizlar oldik mana shu. Buni o'zi albatta katta bir muvaffaqiyat edi, katta bir yutuq edi bizlarning guruhimizga. Ko'p yaxshi ashurlar o'qildi, ko'p yaxshi o'sha xalq tomonidan o'sha nimalardan istiqbol bo'ldi. Yaxshi bir xotira qoldi. Mana shu edi. Boshqa meni o'zim masalan meni o'zim ham mana bu yerga kelib ba'zi guruhpoyi O'zbekka nima tashkil berdik. Uyg'ur bor edi, Samarqanddan, O'zbekistondan bor edi, Afg'oniston bizda bir guruh tuzatdik, maqom degan. Shunga ham men mana shu Guljahon deydi, o'sha xonandaga men folklor ashurlarni berdim, o'sha ko'p omadalik oldi bizlar. Bu yerga ham shu Stokgolmga ham ikki festivalga ishtirok qildik, ko'p konsertlar nima qildik. Va undan boshqa men yana boshqa faoliyatim bu yerga bir guruh nima bor, Polandniki bor, guruh raqs, ovoz, musiqa deydi. Ular bilan ham men nimam bor edi, hamkorligim bor edi o'sha guruhga. O'rgam bilan ovoz xor bo'lardi yo bir nimoy raqsay klassik bo'lardi, nima qilardi, unga ham men ishtirokim bor edi. Va unga ham ikki festivalga Polandga ishtirok qilgan, men o'rga borganman. Mana shu faoliyatlar, mana shu xotiralar hammasi mana shu hayotimizni nimaiki zarur ekan, nimaiki voqeanki hammasi muvaffaqiyat va sizni olqishlaymiz, faxrlanamiz siz bilan, hurmatli ustod. Rahmat. Qilgan faoliyatlaringiz, bundan sonra ham yangi ijodlaringiz bilan kutamiz sizni. Umidki men gapirib olaman. Umidki mana endi shu men ko'p achinaman shu hozirgi o'zbek musiqasi uchun, Afg'onistonda o'zbek musiqasi uchun. Chunki musiqaga bor tarbiyalash kerak. Ko'p yoshlar bor, ko'p qiziqadi. Yaxshi iste'dodlarimiz bor haqiqatan ham. Men voqan mana bularga sharoit yaratish kerak. Mana bu yerga Turkiya bor, O'zbekiston bor, ko'p Turkiy davlatlari bor, boshqa bularni yebarish kerak. Bular tahsil qilsinlar, bular o'rgansinlar, bular kelsinlar, tarbiya qilsinlar. Ertaga mana shu narsalar bo'lmasa, bizlarga hech narsa yo'q. Agar Zafar guruhi voqan o'sha radioga tashkil bo'lmasa edi, bizlarga hech narsa yo'q edi. Har kim nimasiga o'qib, so'z bilan olib ko'ringki, so'zlar o'zbekcha sozlar bilan emas, boshqa sozlar bilan durust va o'qiydilar, lekin o'sha asolatiki bor, o'sha sabg'iki bizlarda musiqa bizga bor, o'sha namoyon qiladi o'zbek musiqasini. Yo'q mana shu narsalar. Hamma majburki boshqa instrumentlardan, boshqa asboblardan. Tashakkurlar hurmatli ustod. Dasturimiz asta-sekin o'z adog'iga yetib boradi. Olqishlaringiz uchun minnatdormiz. Hammalaringizga yakka tashakkurlik bildiraman. Hozir ko'ryapman bu yerga ma'ruf janoblari, hurmatli ustodim Alim Yorqin janoblari, Vatan radio televizioni raisi Jamshid Poymal janoblari, hurmatli xonim Xadijajon Zohir janoblari va Samir yo'li dasturi
va yana ko'p do'stlar yozibdilar va barnomani bu paytigacha biz bilan bo'lganingiz uchun kattakon rahmat deymiz. Hurmatli ustod, barcha qiyinchiliklarga qaramasdan sizning Afg'oniston o'zbek musiqasi uchun umidingiz nimadir? Kelajakka nimalar tushunasiz? Bu borada aytib bersangiz. Endi umidlar, planlar ko'p yaxshi nimalar bor, lekin ta'sir bilan Afg'onistonga ko'ra hamma narsa nima bo'lgan, ruxsat yo'q. Bu achinarli bir narsa. Qancha mayda bolalar, qancha yigitlar, men ayrimlari tomoshalarlar ko'p mutaasir bo'laman, ko'p yaxshi iste'dodlar bor, yaxshi qobiliyatlilar bor, yaxshi nimalar borki xohlaydilar, ammo hozirgi sharoitga hamma narsa shunday bir ta'sir kunida ko'p xafaqon holatga umid qilabizki, oyinda kelajakka mana endi shu agar eshitsalar, kattalar bir zarar harakat qilsinlar, mana shu hunarga tavajjuh qilsinlar. Xalqni yagona mana shu jomani rubinoyi nimasi mana shu madaniyat, farhang, hunar mana shu narsa bo'ladi. Odam nimaga hayrat, men ayni o'sha davra avvali mana shu hokimiyatga bular bor aytdim, hozir mardum o'rga muzik ijoza yo'q, raqs yo'q, bu ovoz yo'q, gruppa yo'q. Men aytdim, mardum faqat yeyalla, ichala, ishlaydilar, yotadilar, boshqa hech bir faoliyat nima yo'q. Bu nimada? Bu insonni ruhiy jihatdan, insonni otifiy jihatdan bu ana shu hunarlar bo'ladi. She'r, musiqa, ovoz, teatr hammasi mana shu insonni ruhiga, insonni nima bu boylik. Insonga mana endi ko'pi qadimiy hozir ham borki, qabilaviy nimalar ko'p, eski nimalarga bular hech narsa yo'q. Nimaga aytdi? Bular qabilaviy hech narsa, na madaniyat bor, na hunar bor, na farq. Bizlar mana shunday bo'lib qolamiz. Agar shu hunarga tavajjuh qilmasalik, tarbiya qilmasalik, shuni rusht bermasalik, mana shu oyindagani shunday bo'lib qolamiz. Umidki kelajak porloq bo'lsin, yaxshi kunlar kelsin, yaxshi nimalar, umidlar barobarda bo'lsin, yaxshi amalga kirsin. Shundan nimaga, niyatga Niyatingiz inshaallohga gerçek bo'lsin. Va hozir ko'ryapman barnomamizga yosh san'atchimiz hurmatli So'robjon Elyor salom hurmatlarni taqdim qilibdilar. Albatta ki Yusuf janoblari ham salomuna debdilar. Biz ham manana deymiz va ko'pdan ko'p salom hurmatlarimizni taqdim qilamiz. Va So'robjon Elyorda bilasizki iste'dodli san'atchilar bizdan biri. Haqiqatan oxirgi chiqqan ijodlari bilan tabriklaymiz bu yerdan. Ko'p yaxshi bir qo'shiq chiqardilar. Va rahmat hurmatli ustod, umid qilamizki Afg'oniston musiqasining kelajagi yorqin, kuchli bo'lsin. Yangi nasl san'atkorlarimiz o'z ovozlari bilan shu yurtga nur va ilhom bo'lsinlar. Janob ustod, ko'pdan ko'p rahmat deyman da'vatimizni qabul qilib va o'zbekcha dasturimizga vaqt ajratganingiz uchun minnatdorman. Hurmatli ko'ruvchilar, bu damgacha biz bilan bo'lganingiz uchun sizlarga ham rahmat deymiz. Rahmat, tashakkur. Sizdan ham katta rahmat, hamma tomoshachilardan, ularga hafsalamandlik bilan yaxshi chidab eshitdilar, quloq soldilar. Umidki ular foydalangan bo'lsa. Rahmat. Yana barnomalargacha xayr-omon qolinglar.